Assalomu alaykum. Hudud yoshlar informatsion dasturining navbatdagi soni efirda va har galgidek biz ushbu dasturimizni masofadan turib e'tiboringizga havola etyapmiz. Dasturimiz avvalda kunning muhim xabarlari bilan qisqa satrlarda tanishishingiz mumkin. Uni bizga hamkasbim Shahnoza To'laganova havola etishga tayyor. Marhamat Shahnoza, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat. 27 aprel kuni respublikamiz hududiga kirib kelgan kuchli shamol Buxoro, Navoiy, Samarqand va Qashqadaryo viloyatlarida aholi hayoti, infratuzilma tarmoqlari va qishloq xo'jaligi ekinlariga katta zarar yetkazdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu tabiiy ofat oqibatlarini ko'zdan kechirish, zarur chora-tadbirlarni belgilash hamda aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish maqsadida Buxoro viloyatiga jo'nab ketdi. General Motors kompaniyasi hamda Janubiy Koreyaning avtomobil butlovchi qismlarini yetkazib beruvchi korxonalari koronavirusga qarshi kurashni qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekistonga 2 milliard so'mlik tibbiy asbob-uskunalar yubordi. 27 aprel dushanba kuni Toshkentga keltirilgan ushbu gumanitar yordam 36 ta kardiomonitor va 25 ta portativ ultratovushli skanerni o'z ichiga oladi. Vazirlar mahkamasining qarori bilan koronavirus infeksiyasini yuqtirganlikda gumon qilingan shaxslarni uy sharoitida karantinga joylashtirish hamda saqlash vaqtinchalik tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Unga ko'ra koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan shaxs aniqlanganda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi hamda hududiy ichki ishlar organlari tomonidan koronavirus infeksiyasi aniqlangan shaxs bilan muloqotda bo'lganlarning ro'yxati shakllantiriladi. So'ngra ro'yxatdagi shaxslarning darhol uy sharoitida karantinga joylashtirilishi va saqlanishi ta'minlanadi. Xabaringiz bor, joriy yil 26 mart kundan e'tiboran AI92 markali benzinning narxi 6200 so'mdan 6000 so'mga pasaytirilgan edi. O'zbek neftgaz matbuot xizmatining xabar berishicha, 29 aprel kundan e'tiboran O'zbekistonda ushbu markadagi benzin narxi yana 500 so'mga arzonlashadi va 5500 so'm etib belgilandi. Ta'kidlanishicha, O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan iste'molchilarning manfaatlarini inobatga olgan holda hamda birja savdolarida benzin sotib olish xarajatlarining kamaygani munosabati bilan neft mahsulotlarining sotish narxlari bosqichma-bosqich pasaytirib boriladi. O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi tarkibidagi issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyatining Farg'ona elektr markazida ham bugun ish jarayonlari avjida desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayni vaqtda jamiyatning yosh va malakali xodimlari karantin tartib qoidalariga to'liq amal qilgan holda Farg'onadagi yirik sanoat korxonalari hamda aholini uzluksiz elektr va issiqlik energiyasi bilan ta'minlab kelmoqda. Mamlakatimiz prezidenti koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelishi ehtimoli yuqori bo'lgan inqirozga qarshi kurashishda ilgari surayotgan taklif va tashabbuslar samaralarini ijtimoiy-iqtisodiy hayotimizning barcha jabhalarida ko'rish mumkin. Kasallik sabab joriy qilingan karantin tartibi tadbirkorlar, ishlab chiqarish korxonalari uchun albatta iqtisodiy zarba bo'lishi tabiiy edi. Vaziyatni aniq baholab ish tashkillashda avvalo xalq salomatligi o'ylandi va asta-sekinlik bilan muvozanatni yumshatish strategiyasining eng faol uslubi tanlanib, amaliyotga joriy etilyapti. Shu yo'l bilan davlatimiz rahbari tomonidan bitta korxona faoliyatini to'xtatish favqulodda holat deb qaralishi kerak deya belgilab bergan vazifalari ijrosi ta'minlanmoqda. Farg'ona viloyati respublikada yirik sanoat salohiyatiga ega hudud hisoblanadi. Viloyat markazi Farg'ona shahrida joylashgan sanoat korxonalari va bevosita aholi uchun elektr va issiqlik energiyasi ta'minotida Farg'ona issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati karantin davrida o'z faoliyati samaradorligini oshirdiki, sarosima yoki tushkunlik kayfiyati sezilgani yo'q. Jamiyat ishchi xodimlari karantin tartib va talablarga to'liq amal qilishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgani bois, ishlab chiqarish salohiyatida biron bir muammoga duch kelinmadi. Biz o'zimizga belgilangan ishlab chiqarish jarayonlarini maksimal quvvatda ishlashini ta'minlash maqsadida va ishchi xodimlarimizni shu kasallikni oldini olish maqsadida biz yosh ulug' ishchilarimizni mehnat ta'tiliga yuborib, yoshlar kuchidan foydalangan holda biz aholiga issiqlik va elektr energiyasini yetkazib bermoqdamiz. Bundan keyin ham shu yetkazib berilayotgan mahsulotlarimizni yetarlicha ishlab chiqarib, aholiga uzluksiz ta'minlashini bajaramiz. Farg'ona issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati tomonidan karantin davrida xodimlar masofada ishlash va o'zini o'zi izolyatsiyaga olish tartibiga amal qilishmoqda. Ular xalqqa xizmat qilish maqsadida jamiyat hududidan chiqmagan holda ikki smenalik ish uslubiga o'tilib, yosh kadrlar bilan ishlashga bo'lgan e'tibor yanada kuchaytirilgan. Xalqimizning oldidagi burchimiz aholiga uzluksiz elektr energiyasi hamda issiqlik energiyasi bilan ta'minlashni davom ettirmoqdamiz. Bugungi kundagi karantin davrida yurtboshimiz ta'kidlab o'tganlaridek, korxonamizda mehnat qiluvchi yoshi katta ishchi xodimlarimizni o'z uylarida xavfdan xoli bo'lishlarini ta'minlash maqsadida
biz yoshlar ustozlardan olgan bor tajriba va kuch g'ayratimizni ishga solgan holda mehnat qilib kelmoqda. Koronavirus kasalligi tufayli yurtimizda joriy qilingan karantin avvalidayoq sarosima va qo'rquvlarga asos yo'qligi, hamjihatlikda sabr matonat bilan turmush tarzini tanlash eng to'g'ri yo'l ekani tushuntirilgani pandemiyani yengish uchun katta asos bo'layotganini e'tirof etish kerak. Birgina Farg'ona issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati xodimlari uchun yaratilgan sharoitlarni ko'rib turibsiz. Uch mahal issiq ovqat, dam olish maskanlari, sport zallari ularning munosib mehnatlari uchundir. Mana shunday vaziyatda zimmalardagi mas'uliyatni yanada chuqur his etib mehnat qilayotgan Farg'ona issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati xodimlari esa butun xalqimizga tez kunlarda bu ofatdan qutulish niyatlarini bildirishmoqda. Muhammad Siddiq Usmonov, Mening Yurtim telekanali uchun Farg'onadan. Mamlakatimizda pandemiya sharoiti chegara o'tkazish punktlari orqali fuqarolar qatnovi vaqtincha yopilgan bo'lsa-da, tashqi savdo yuklari harakatlanishi uzluksiz davom etmoqda. Bu esa o'z navbatida bojxona organlari xodimlaridan ikki karra ko'proq mas'uliyat bilan ishlashni talab etadi. Ammo ayrim shaxslar borki, ular shunday sinovli kunlarda davlatimiz va xalqimizga har tomonlama ko'mak berish o'rniga aksincha, davlatimiz tomonidan yaratilgan shart-sharoitlarni suiiste'mol qilib, qonunchilik talablarini buzish orqali o'zining qing'ir rejalarini amalga oshirishga harakat qilish holatlari kuzatilmoqda. Surxondaryo viloyatida ham ana shunday qonun buzilishining oldi olindi. Transport vositasini kabinasi boshqana ko'rigi o'tkazish davom ettirilmoqda. U yerda ham xufiyona tarzda qo'yilganligi ma'lum bo'ldi, hozir olinadi. Yuk avtomashinasi saloniga ustamonlik bilan berkitilgan sigaretlar o'z manziliga yetib bora olmadi. Sababi chegarada harakatlanayotgan har bir fuqaro va avtomashinalar doimiy ravishda nazoratdan o'tkaziladi. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi Ayritom chegara bojxona postiga qo'shni davlatdan kirib kelgan fuqaro boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi ham belgilangan tartibda post xodimlari hamda xizmat iti yordamida bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada bojxona xodimi uning og'zaki so'rovida fuqaro noqonuniy olib o'tishga mo'ljallangan tovarlari yo'qligini ma'lum qildi. Ammo xufiyona berkitilgan mana bu kabi sigaret mahsulotlari haydovchining so'zlarini tasdiqlamadi. Xizmat itining xabar qilishi natijasida yuk avtotransport vositasi salonning yon devorlari ichki tomoniga joylashtirilgan va bojxona nazoratidan yashirilgan qiymati 18 million so'mdan ortiq jami 920 quti ikki turdagi tamaki mahsulotlari borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda. Muqaddas Panjiyev va Shohruz Uralov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Jahon sahnida ro'y berayotgan voqea hodisalar tafsiloti bilan bizni hamkasbim Shoista Jabborova tanishtiradi. Marhamat Shoista, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat. Dunyodagi vaziyatga nazar tashlasak, koronavirus yuqtirib olganlar soni 3 milliondan oshdi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, vafot etganlarning soni 211 ming kishini tashkil etadi. Eng ko'p kasallanganlar soni hali hanuz AQShda deyarli 1 milliondan ko'proq kishi. Qo'shma Shtatlar vafot etganlar soni bo'yicha ham eng yuqori o'rinda turibdi. Shuningdek, kuni kecha AQSh Xitoyni koronavirusni tekshiruvchi sifatsiz testlar yetkazib berganlikda aybladi. Yevropa mamlakatlaridagi statistikaga nazar tashlasak, Germaniyada 110 ming nafar bemor tuzalib ketgan. 6 mingga yaqin odam esa vafot etdi. Shunga qaramay, sog'ayganlar soni bo'yicha Germaniya jahonda birinchi bo'lib turibdi. Ispaniya va Italiya boshqa Yevropa mamlakatlariga qaraganda koronavirusdan ko'proq zarar ko'rgan. Ispaniyada virusdan zararlanganlarning soni 230 mingga yetdi. 23,5 ming kishi esa vafot etdi. Mamlakatdagi cheklov choralari Yevropadagi eng qattiq choralardan biri hisoblanadi. Aholisi uylardan faqat alohida holatlarda chiqishlari mumkin. Mamlakat bosh vaziri Pedro Sanches parlamentdan yuqori ogohlik rejimini 9 mayga qadar uzaytirishni so'ragandi. Ammo 27 apreldan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar saytlarga chiqish imkoniyati paydo bo'ldi. Ayni kunlarda Gruziyaning Batumi shahrida mutlaqo zamonaviy qiyofaga ega bo'lgan O'zbekiston hukumati tashabbusi bilan va Wondernet Express xalqaro kompaniyasi hamkorligida yangi multimodal terminal qurilmoqda. Mazkur terminal yurtimizda yetishtirilgan mineral o'g'itlarini Yevropa va Osiyo bozorlariga yetkazib berish uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochishi bilan ahamiyatlidir. Markazning foydalanishga topshirilishini esa juda ko'plab tadbirkorlar intizorlik bilan kutishyapti. Nima sababdan ekologik samarali loyiha bu qadar katta qiziqishlarga sabab bo'layotganligi haqida navbatdagi lavhamizda batafsil bilib olishingiz mumkin.
Buyuk Ipak yo'li sivilizatsiyaning tarixiy chorrahasi. G'arb va sharq o'rtasidagi aloqalarning timsoli bo'lgan ushbu ko'p asrli tarixga ega karvon yo'li hozirgi kunda ham savdo sohasining yirik ishtirokchilari uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochib kelmoqda. Gruziyada yirikligi jihatdan 3-chi o'rinda turadigan Batumidagi zamonaviy multimodal terminali O'zbekiston iqtisodiy tarmog'ini yangi bosqichga, xususan mahalliy mineral o'g'itlar bozorini jahon bozoriga olib chiqishi kutilmoqda. Keng ko'lamli loyihaga Vandernet Express xalqaro kompaniyasi tomonidan asos solindi. Mazkur ishlab chiqaruvchilarning tashabbusiga ko'ra, AQShning Tramo kompaniyasi bilan qo'shma korxona tashkil qilish bo'yicha kelishuv imzolanib, ular loyihaga 20 million AQSh dollaridan ortiq sarmoya kiritmoqda. Adjariya hukumatining rahbari Torniki Rijvazining Amerikaning Fox News telekanaliga bergan intervyusida quyidagilarni ta'kidlab o'tdi. Biz davlatimizning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida yangi sahifasini ochishga berilgan imkoniyat uchun Vandernet Express va Tramo kompaniyalarga juda minnatdormiz. Bu haqiqatan ham ulkan yutuqdir. Zamonaviy multimodal terminal Markaziy Osiyoda ishlab chiqariladigan mahsulotlarning tranziti, ishlov berilishi va saqlanishiga ixtisoslashadi. Yangi terminalda 60 ming tonnagacha mineral o'g'itlarni saqlash mumkin bo'ladi. Yo'nalish tartibiga ko'ra, avvalida o'g'itlar Baku dengizi portida to'planadi, so'ngra temir yo'li orqali Batumiga yetkaziladi. Ma'lumki, mineral o'g'itlar mavsumiy yuk bo'lib, asosan ekin ekish davri oldidan xarid qilinadi. Mineral o'g'itlarning jahon bozorida salmoqli ahamiyatga ega ekanligi inobatga olinib, Amerikaning Tramo kompaniyasi boshqaruvida mavsumiy degan tushunchaning mavjud emasligi uning asosiy yutug'idadir. Bu esa o'z navbatida O'zbekiston va Markaziy Osiyoning boshqa davlatlar uchun mineral o'g'itlarni yil bo'yi eksport qilish imkoniyatini beradi. Yangi transport yo'lagi Markaziy Osiyoda yetishtirilgan mahsulotlarni Qora dengiz sohillari orqali jahon bozoriga olib chiqishi uchun eng qisqa va samarali yo'nalish bo'ladi. Vandernet Express Investment Group Amerika Gruziya qo'shma korxonasining boshqaruv direktori Jaloliddin Avezovning ta'kidlashicha, biz bu yerda mineral o'g'itlar uchun mutlaqo yangi terminal qurayotgan bo'lib, ular asosan Markaziy Osiyodan import qilinadi. Bu asosan O'zbekiston hamda Qozog'iston va Turkmaniston bo'lib, ular tabiiy gazning boy zaxiralariga ega va mineral o'g'itlar ishlab chiqarish quvvatlarini oshirib bormoqda. Hozirgi kunda ushbu davlatlarning umumiy eksport salohiyati yiliga 5 million tonnadan ortiq mineral o'g'itlarni tashkil qilmoqda. Ko'rib turganingizdek, biz Markaziy Osiyo yuklari uchun yangi logistik yo'lak transport yo'nalishini tashkil qilyapmiz. Ularda qisqa muddat ichida jahon bozorlariga chiqish imkoniyati bo'ladi. Yangi terminal xalqaro ekologik standartlar va qoidalarga muvofiq bo'ladi. Hozirgi kunda qurilish ishlarining 60%dan ortig'i o'z yakuniga yetdi. Umumjahon pandemiyasi yakunlariga ko'ra, uni to'liq qurib bitkazish va 6 oy ichida ishga tushirish rejalashtirilmoqda. Gruziyaning iqtisodiyot va barqaror rivojlanish bo'yicha vaziri Natsiya Turnavaning ta'kidlashicha, loyihaning amalga oshirilishi logistika xizmatlari va mamlakatning iqtisodiy o'sishiga katta hissa qo'shadi. Ushbu keng ko'lamli loyihaning amalga oshirilishi biz uchun muhim hodisadir. Tarixan Gruziya xorijiy yuklar, sayyoh va savdogarlar oqimi o'tishi uchun darvoza sifatida xizmat qilganligi ma'lum. Biz doimo tarixiy va qadimgi Buyuk Ipak yo'lining muhim bo'g'ini bo'lib kelganmiz. Shu tariqa ayni kunlarda Yevropa va Osiyo o'rtasida iqtisodiy aloqalar uchun yana bir yangi sahifa ochilishi kutilmoqda. Karantin vaqtida ishsiz qolgan va kam ta'minlangan aholi uchun saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan ham ko'pgina ishlar amalga oshirilyapti. Masalan, poytaxtning Chilonzor tumani tadbirkorlari tomonidan muhtoj oilalarga yordam berilib, ular uchun yangi bo'sh ish o'rinlari tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Chilonzor tumanida Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Xotinbek Shakirov rahbarligida tumanda faoliyat yuritayotgan ishbilarmon tadbirkorlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Koronavirus pandemiyasi sharoitida ehtiyojmand oilalar va qariyalarni qo'llab-quvvatlash mavzularida fikr almashildi. Chilonzor tumani tadbirkorlari ham hozirgi vaziyatdan to'g'ri xulosa chiqarib, ehtiyojmand aholini qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanliklarini bildirdi. Yurtboshimizga kattakon rahmat. Shunchalik qiyinchilikda korxonalarga ham yordam berib turibdilar, xalqimizga ham yordam berib turibdilar. Mana yurtimizda pandemiya paytida har bir korxonalar o'z hissasini qo'shayotgan deb bizani ham belak Apo korxonamiz ishsiz o'tirganlarni ish bilan ta'minlashga, kam ta'minlanganlarga
ulg'aygan kunlarda yordam berishga islomiy yolg'iz muhtojlikda o'tirganlarni ro'yxatini olib, hammasiga xonadon-xonadon yordam qo'lini cho'zamiz. Tadbirkorlarga esa o'z navbatida bu borada qator imtiyoz va imkoniyatlar berish xususida ma'lumotlar berildi. Aytish joizki, hozirgi sinovli davrda davlatimiz va hukumatimizning olib borayotgan oqilona siyosati, saxovatli insonlarning xayriya yordamlari va xalqimizning kuchli irodasi bilan bu murakkab sharoitdan talofatlarsiz chiqamiz. El boyligi bo'lgan xalq salomatligi va iqtisodiy barqarorlik saqlab qolinadi. Charas Rahimov, Toshpo'latov, Hudud yoshlari informatsion dasturi uchun. Karantin ta'tili bu vaqtni zoya ketkazish degani emas. Ishning ko'zini bilganlar uchun bu yaxshi bir imkoniyat, chunki uddaburon kishi ko'chaga chiqmasdan turib ham foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Yoki uyda qolib daromad topayotgan insonlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ular haqida biz dasturimiz davomida hikoya qilib boryapmiz. Ana shunday yurtdoshlarimiz haqida hikoya qilishda bugun ham davom etamiz. Marhamat, tanishing. Endi men ham bolam yoshligimizda mashada katta bo'ldik. Yomon kunlarni ko'rdik. Qiyinchiliklarni ko'rdik, biz ko'rgan kunlarni sizlar ko'rmaysizlar. G'o'zalarda chopamiz, traktori yo'q. Qo'limizda ekkan kunlarimiz ham bo'ldi mashhurlarga g'o'zani. Shularni chovdik. Shunchalik zamonimizni o'nglagani, shuncha hissamizni qo'shdik bolamiz ham. Mana umrimizda bor ekan yaxshi kunlarga o'tdik mana. Shuncha kunlardan ayrilmadim. Bolalarimiz ko'rmasin yomon kunlarni. Salkam bir asrni qarshi olgan Yurginsa aya Abdurahmonova mana shunday kunlarda yanada faol. U farzandlari bilan birgalikda tomorqasidan unumli foydalanyapti. Saxovat va ko'mak umummilliy harakati bilan birgalikda mahalliy tadbirkor Yurginsa aya singari ko'makka muhtoj 15 ta oilaga xayr saxovat ulashdilar. Muhtaram yurtboshimiz prezidentimiz yuboryapti. Bor hamma o'sha keksalarni xabar olgan deb bizni jo'natdi. Rahmat. Asaka tumani qadim mahalla fuqarolar yig'inida ikkinchi sektor rahbarimiz bilan o'zaro hamkorlikda tadbirkorlarimiz tomonidan berilgan un, yog' mahsulotlari 20 ta xonadondagi egalariga yetkazib berildi. Muhayyo opa turmush o'rtog'i Rossiya davlatida bo'lishiga qaramay o'zi harakat qilib ipak kurti boqish bilan shug'ullanyapti. Necha kun bo'ldi olganingizga? 4 kun, 5 kun bo'ldi. Bargiz aniq, qayerdan barg olishni bilasiz? Sarada vakilimiz yaqin o'maniki. Imkoniyati cheklangan Tursunboy ota ham teg o'tirgani yo'q. U 4 sotixli yerdan unumli foydalanib, issiqxona barpo etgan. Ro'zori uchun kerakli mahsulotlar ekib, o'zi harakat qilyapti. Ayni paytda pandemiyaga qarshi kurashda kechagi kunduz tinim bilmagan Davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari faoliyati e'tirofga loyiq. Shu bois ayni kunlarda soha xodimlarini rag'batlantirish uchun qator ishlar amalga oshirilmoqda. Navoiy viloyatida esa soha vakillariga xizmat avtomashinalari topshirildi. Navoiyda sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazining moddiy texnik bazasini yangilash va ularni zaruriy jihozlar bilan ta'minlash maqsadida tantanali tarzda 6 ta Damas va 2 ta Nexia avtomashinasi topshirildi. Olib borilayotgan profilaktik tadbirlarimizga ish samarasini baholashda ham va olib borishda ham katta xizmat qiladi va bu soha egalari e'tibor bo'layotgan bu sohaga yanada o'zlarini mehnatlari bilan javob berishib, mana shu jarayondan sog'-salomat xalqimizni sog'lig'ini asrab, avaylab olib o'tishga bor kuch g'ayratimizni, bilimimizni ayamaslikka hammamiz nomidan va'da beramiz. Men o'ylaymanki, mana shu transport yordamida hozirgi kunda mana shu kasallikni oldini olish bo'yicha juda katta xizmatlarni olib boramiz. Maxsus xizmat avtomashinalari birinchi navbatda transport vositalariga ehtiyoji bor. Shuningdek, hududiy jihatidan yirik, aholisi gavjum bo'lgan hududlarga ajratildi. Natijada viloyatning Navoiy shahri va Qiziltepa, Nuroto, Xatirchi, Karmana, Tomdi tumanlari va 2 ta Nexia avtomashinasi esa viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi tomon yo'l oldi. Azizat Rasulova, Shahobiddin Safiddinov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi. Hamyurtlarimiz bugungi sinovli kunlarda o'zaro jipslashib, muhtojlarga mehr-saxovat bilan yordam ko'rsatib, o'zining olijanob fazilatlarini namoyon etayotgani barchani birdek xursand qilmoqda. Respublikamiz bo'ylab barcha tadbirkorlar saxovat va ko'mak umumxalq harakatiga birlashib, o'z hududlaridagi oilalarni qo'llab-quvvatlashga bel bog'lagani ham quvonarli hol albatta. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, xalqimizning qudratini va birdamligini ana shu jihatlar namoyon etishi shubhasiz.
Hozirga qadar sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini biz bilan birga kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.